Barchaga salom. Futbol show davom etadi. Respublikamiz bo'ylab o'tkazilgan castingdan so'ng har bir viloyatdan saralangan ishtirokchilar alohida jamoa bo'lishdi. Demak, ular uchun bugun eng hayajonli kun. Qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tadi. Ko'ramiz, kim qaysi jamoaga qarshi Qoraqalpog'iston Respublikasi Navoiy viloyati bilan bahs olib boriladi. Buxoro va Xorazm viloyatlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Navoiy viloyatlari. Bu jamoalar o'rtasida chinakam qizg'in bahs bo'lishi aniq. Demak, 3-chi bosqichimizning 1-chi juftligi aniq bo'ldi. Unda Surxondaryo viloyati Jizzax viloyati bilan bahs olib borishadi. Qashqadaryo viloyati. Demak, 3-chi bosqichimizning 2-chi guruh ishtirokchilar ham aniq bo'ldi. Unda Qashqadaryo viloyati Samarqand viloyatiga qarshi bahs olib borishadi. Bu jamoalarning o'yinlarini diqqat bilan tomosha qiling. Sababi natijalar sizni hayron qoldirishi aniq. Barchasiga birgalikda guvoh bo'lamiz. Demak, futbolimiz FIFA qonun qoidalari asosida bo'lib o'tib, unda 90 daqiqa, ya'ni birinchi taym 45 daqiqadan, ikkinchi taym 45 daqiqadan bo'lib o'tkaziladi. Toshkent shahri jamoasi Andijon viloyati bilan, Farg'onalik yoshlar Namanganlik tengdoshlari bilan, Toshkent viloyati jamoasi esa Sirdaryolik yoshlar bilan, Buxoro Xorazm viloyati bilan, Qoraqalpog'iston Respublikasi Navoiy yoshlarga qarshi, Surxondaryo Jizzax viloyati bilan, Qashqadaryo jamoasi Samarqandliklarga qarshi to'p suradi. Demak, qur'a natijalari shu tarzda yakunlandi. Endi esa o'yinlarni tomosha qilamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda o'zbek futboliga o'zlarining ulkan hissasini qo'shgan bir qancha mutaxassislarni ham jalb etganmiz. Birinchi bo'lib, o'zbekistonlik taniqli murabbiy, o'zbek futbolining afsonasi birodar Abduraimovning fikriga qiziqdik. Endi yaxshi futbolchi bo'lish uchun birinchidan Alloh taolodan bergan azgina bo'lsa ham tug'ma bo'lish kerak. Undan tashqari birinchidan oshnog'anidan ketish kerak. Hammalarga salom. Sizlar shu uzoq kutgan kuningizga yetib keldi. Sizlar hozir o'yin o'tkazasizlar. Kimga qarshi o'yin o'tkazishini hamma yaxshi biladi. Sizlarni o'yiningizni kuzatib, sizlarni ichingizdan eng yaxshilarini yanada saralab berish uchun biz yana mutaxassislar chaqirganmiz. Bular Eldor Magdiyev va Odil Isaboyev.
baribir ichingizdan 100% hamma o'tmasligini hamma yaxshi biladi. O'sha 25 ta bolani saralab berishi bugundan boshlaymiz. Bo'lmasa olg'a birinchi o'yinga hammalarga omad. Bundan buyon jamoalar o'rtasida o'tkaziladigan o'yinlarda Odil Isaboyev va Eldor Magdiyev murabbiy sifatida vaziyatni kuzatib borishadi. Eng yaxshi ishtirokchilardan bizga 25 tasini saralashda yaqindan yordam beradilar. Keyin tanlab olingan ishtirokchilar Chig'atoy futbol maktabida yuqoridagi murabbiylarning nazorati ostida finalga hozirlik ko'rishadi. Barcha ishtirokchilar intiqlik bilan kutgan daqiqalar keldi. O'yin boshlandi. Tabiiyki, o'yinda hayajon, qizg'in bahslar, xavfli vaziyatlar bo'ldi. Bugungi o'yin xuddi biz kutgandek shiddatli bo'larmikan yoki aksincha? Agar ekranlaringizdan uzoqlashmasdan loyihani kuzatishda davom etsangiz, barchasini ko'rib, o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Andijon va Toshkent shahri o'rtasida bo'lib o'tayotgan o'yin boshqa jamoalarni biroz zeriktirganga o'xshaydi. Birinchidan o'ynadinglarmi, ukalaringlar? Ha, birinchidan o'ynadik. Qanaqa bo'ldi o'yin? Taassurotlar yaxshi. Hozircha? Hozir ham yaxshi. Ism familiyani yozib olishdi. Saralashyapti hozir. Hisob ochilmayapti, g'alami? Birinchidanga qaraganda zerikarlidi, ha. Sizlar o'ynaganingizda qiziqroq bo'ldi. Nu baluva deb biz o'ynadik, okey. O'tmagan bo'lsangiz xab bo'lmaysizlar? Yo'q, ne xab bo'lamiz? Shotga chiqkanligi. Haqqoniy bo'ldimi hammasi? Ha, haqqoniy shotga chiqganimiz o'zi ham katta gap. Hozir o'yinni ko'ryapsizlar mana. Bitta gol bo'ldi. Toshkent shahri va Andijon viloyati birga o'ynashyapti. O'yinda qanaqa taassurot nima bo'ldi? O'yin zerikarli bo'ldi, zerikarli. Hisob ochilgan yo'q. Bu nimadan bu kuchli tengligidanmi yo'q o'yin ikkalasi ham kuchsizligidanmi? Nima deb o'yladi? Men bilmadim. Kuchli tengligidan bo'lsa kerak. Agar qaysi jamoa kuchli bo'lganda menimcha gol bo'lgan bo'lardi. Kuchli tengligidan menimcha. Mana o'yinni biz ham ko'rib turibmiz. Hali ham hisob ochilgani yo'q, o'zim ham zerikib ketdim to'g'risi. Agar qaniydi tezroq hisob ochilsa yo qaysidir o'yinchi gol ursa, baqirib yorsam kerak. Ko'ramiz. Murabbiylarimizga qiyin bo'lmayapti degan umiddaman, chunki haqiqatan kuchli tengroq. Olay. 2018-yil o'zbek futboli juda ham quvonarli yil bo'ldi, chunki respublikamizda futbolga ko'rsatayotgan e'tibor, ya'niki muhtaram prezidentimizda 16-martdagi 36-10 sonli qarorlari futbolni yanada rivojlantirish to'g'risidagi qarorlar bo'ladi. Va shuni aytib o'tish kerakki, ushbu qarorga asosan respublikamizda futbolga keng qamrovli yoshlarni futbolga jalb qilish, ya'ni ularga kerakli sharoitlar yaratib berish maqsadida mana biz ZO'r kanali orqali hamkorlikni yo'lga qo'ydik va
ushbu proyekt orqali biz uzoq chekka qishloqlardagi yoshlarni futbolga qiziqtirgan holatda ularni balki kelajakda futbolchi bo'ladimi yoki futbolchi bo'lmaydimi ularni o'sha futbol orqali qiziqtirib hayotga bo'lgan ya'niki o'sha futbolga sportga bo'lgan muhabbatini ko'rsatishdan iborat edi. Bu loyihaga hattoki murabbiylarning ham qiziqishi tobora ortib bormoqda. Maqsad bitta, kimdir yutishmas, maqsad bolalarda o'zimizga mosini tanlab olish. Men o'zim uchun yildan ikkalamiz yozib oldik. O'zimizga ma'qullarni, faqat prioritetni bu qanaqa o'zim faqat nomzodlar bilan. Qolgan o'yinlarni ko'ramiz-da, o'shalarga qarab yana tanlab olamiz, saralab oxirida o'zimiz aytamiz 25 ta bolani masalan familiyasini. Bor bolalar. Chunki men ko'rdim, 2 ta 3 ta bola bor. Andijonda ham bor ekan, Toshkent shahridan ichida ham ko'rdim. Menimcha tarbiyalasa nimadir erishsa bo'ladi bu bolalar. Erishsa bo'ladigan bolalar bor, yo'q emas. Xudo xolasa chiqadi, meni fikrim bor. Ko'raman, mana endi hozir qolgan komandalarni ko'ramiz. Yaxshi proyekt ekan, biz ham o'zimizdan qiziqib qoldik. Hozir xudo xolasa ko'ramiz, qani nima gap. O'yinimizni ko'nglimiz chiqdi. Haqiqatda yaxshi, zo'r bu kastingda o'tkazganlarga hammasiga kattakon rahmat. Keyingi etapga o'tish uchun keldi va biz raqib komanda Andijon viloyati degan komanda bilan, tuzilgan komanda bilan o'ynadi. Hisob endi murosasiz o'yin bo'ldi. Ko'rdinglar o'zingizlar, ikkita komanda ham munosib kelishuvdi va o'ynadi. U yo komanda ham kuchli ekan, raqibimiz ham va bizga ham bo'sh kelmadi. Masalan, endi o'tmay qolsam ham xafa bo'lmayman, chunki hammasi haqqoniy bo'ldi. Men o'zim kuchimga ishonaman va keyingi etapga o'tdim deb o'ylayman. Rahmat. Qaysi viloyat a'zolarsizlar? Qoraqalpoq. Qoraqalpoq. Sizchi? Xorazm. Xorazm. Har xil viloyatdan. Bugun mana sizlar o'ynamaysizlar? Yo'q. O'yin ko'rgani keldinglar. Raqiblarni o'yinini ko'rgan yaxshi, ba'zi qiziq bo'ladi. Hammasi normalni o'tyapti menimcha-da. Endi ba'zi bir bolalardan so'radik, o'yin sal zerkarliroq o'tyapti deshtik. Yo'q, men u fikrga uncha qo'shilmayman-u. Gollarga boy bo'lsam uncha chiroyli bo'lmaydi-da. O'yinning mazmuni, o'yinning trayektoriyasi, o'yinning taktikasi bilan qiziqli bo'ladi-da. O'yinchini qaysir harakati yoki qaysir o'yinchi yoqqani bo'ldimi sizga? Yo'q, hali uncha ko'rinmadi. Lekin darvozaboni sefi yoqdi. Kerak bo'lsa Toshkent viloyatining hammasini shu bolalarini masalan keldi, shu yerdan o'tdi. Hammasidan mana 18 ta bola o'tdi. Xudo xolosa 18 ta bola kerak bo'lsa 25 ta ichiga kirishga harakat qilamiz. Qashqadaryo viloyatini oladigan bo'lsak, shularda futbol bo'yicha murabbiylar jonini kuydirib ishlashyapti. Masalan, 3-4 yil ichida ko'p kelajagi porloq futbolchilar chiqqan. Olaylik mana Abduxaliqovni.
ikkinchi durang Toshkent viloyati va Sirdaryo viloyati jamoasi. O'yinda har ikki jamoa raqib darvozasiga ikkitadan to'p kiritdi. Natija esa 2-2 durang. Tabiiyki savol tug'iladi. Bu jamoalar yana o'yinga tushishadimi? Yo'q. Sababi bu yerda hisobga emas, har bir ishtirokchining individual o'yiniga qarab tanlanadi. 3-o'yinda Farg'ona viloyati raqibi Namangan viloyati jamoasiga 1-3 hisobida imkoniyatni boy berdi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, gap hisobda emas. Mag'lub bo'lgan jamoadan ham murabbiylar yaxshi o'yinchilar. Qanda qiziqarli, kutilmagan vaziyatlarga boy bo'lgan bahslarga shohid bo'lishingiz mumkin.